Davlat Bojxona Qo'mitasi tomonidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur tashkil qilindi. Maqsad tizimdagi so'nggi yangiliklardan boxabar etish, xususan bojxona organlarida tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchilariga yaratilayotgan sharoitlar, qulayliklar, bojxona postlari faoliyatida keng qo'llanilayotgan axborot kommunikatsiya texnologiyalari, bojxona nazoratidagi o'zgarishlar bilan yaqindan tanishtirish, to'liq ma'lumot berish. Hozirgi lavha ana shu jarayonlardan tayyorlangan. Press turning ilk manzili Ark Bloq tashqi iqtisodiy faoliyat boshqana posti bo'ldi. Bu yerda barcha zamonaviy qulayliklarni mujassam etgan logistika markazida tashqi iqtisodiy faoliyatdagi eksport import operatsiyalarini amalga oshiruvchi tadbirkorlik subyektlariga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Tadbir ishtirokchilariga o'zaro axborot almashinuvi, deklaratsiya va boshqana ko'rigi jarayonlari to'g'risida ma'lumot berildi. Ularga ko'ra, boshqana organlarida 2017-yilga qadar 23 ta elektron axborot tizimlari yaratilgan bo'lsa, 2020-yilga kelib ularning soni 63 ta yetkazildi. 2021-yil yakuniga qadar esa 14 ta yangi dastur ishlab chiqishi rejalashtirilgan. Deputatlar hamda ommaviy axborot vositalari xodimlariga xavflarni boshqarish axborot tizimi haqida so'zlab berildi. Tizimda yangi dastur joriy etilgan bo'lib, u orqali yashil yo'lakda 2.5%, sariq yo'lakda 91% va qizil yo'lakda 6.5% tovarlar rasmiylashtiriladi. Deklaratsiya to'ldirish tartib-taomillaridagi o'zgarishlar, raqamlashtirish va umuman tizimdagi tamoman yangicha infokommunikatsion jarayonlar ishtirokchilar diqqat markazida bo'ldi. Bojxona kodeksiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini hozir muhokama jarayonlari ketyapti. Undan tashqari yana bojxona xizmati to'g'risidagi qonunga ham qo'shimcha o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi hozir qonun loyihasi kirgan. Mana shu qonun loyihalari hozir Qonunchilik palatasida muhokama qilinmoqda. Bitta raqam bilan aytishim mumkin. Hozir 2017-yilda 700 tane atrofida video kameralar mavjud bo'lgan bo'lsa bojxona postlarida 2021-yilga kelib hozir 6700 ta video kameralar o'rnatilgan va ular bevosita yagona kuzatuv markaziga ulangan. Bu ana shu bojxona postlarida kechayotgan barcha jarayonlarni kuzatib borish, ularning shaffofligini, ochiqligini ta'minlash imkoniyatini beradi. Ruxsatnoma hujjatlarini olish jarayoni ham yagona darcha axborot tizimi orqali amalga oshirilmoqda. Shundan so'ng press tur ishtirokchilari Highway logistik bojxona omborida joriy etilgan so'nggi yangiliklar bilan tanishtirildi. Masalan, bizga oddiygina ko'rinadigan yuk tashish karalarini olaylik. Avza jihozi zamonaviy, kompyuter texnologiyasi bor, tepani ko'rishimiz uchun kamera bor, zamonaviy chiqil pozitsiyada tungi rejimi bor, yorug'lik funksiyalari bor. Fanal kechqurun har xil ajratib bo'ladi. Chirog'imiz o'chib qolsa, o'zimizdan avtomatik texnikamiz chirog'i bor. Kunning ikkinchi yarmida tadbir ishtirokchilari Davlat Bojxona Qo'mitasining Milliy kinologiya markazida bo'ldi. Bu yerda ularga markazning o'quv xonalari, kutubxona, kompyuter sinflari tanishtirildi. Shuningdek, press-tur davomida Milliy kinologiya markazi mutaxassislari tomonidan markaz faoliyatiga oid so'nggi yangiliklar havola etildi. Joriy yilda tashkil etilganining 25 yilligini nishonlayotgan Milliy kinologiya markazi Markaziy Osiyoda yagona muassasa hisoblanadi. Uning zimmasiga O'zbekiston huquqni muhofaza qilish organlarining kinologiya xizmatlarini uslubiy ta'minlash, malakali kinologlarni va nasldor xizmat itlarini tayyorlash va qayta tayyorgarlikdan o'tkazish kabi qator vazifalar yuklatilgan. Hozirgi kunda markazda 10 yo'nalish bo'yicha xizmat itlari tayyorlanadi. Xizmat itlari ishtirokidagi ko'rgazmali chiqishlar barchada qiziqish uyg'otdi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari Davlat Bojxona Qo'mitasiga tashrif buyurishdi. Davlat Bojxona Qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi tarkibida tashkil qilingan situatsion markaz faoliyati bilan yaqindan tanishildi.